Assalomu alaykum, efirda vaziyat 24, dastlab qisqacha tanishing bugun dasturimizda. Sergeli tumanida 4 nafar noma'lum shaxslar tomonidan o'g'rilik jinoyati sodir etildi. Hurmatli haydovchilar, yuk tashishda hajm parametrlari talablarini unutmang. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Chilonzor tumani bo'limlari tomonidan joylarda tezkor tadbirlar o'tkazilmoqda. Jizzaxda avtomobilni mast holda boshqargan haydovchi inspektorga pora taklif qildi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida og'ir qurishlarning faoliyatiga chek qo'yildi. Sodir etilgan har qanday qonun buzarlik jazoga tortilmay qolmaydi. Bu borada ichki ishlar organlari xodimlari jinoyatchilik va huquq buzarliklarini erta aniqlab, oldini olish va uni fosh etish uchun kunu-tun xizmat olib borishmoqda. Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lumot berishicha, tumanda 4 nafar noma'lum shaxs 3ta Spark'tan qo'shimcha jihozlar va pul mablag'larini o'g'irlab, voqea joyidan yashirinishgan. 2021-yil 15-yanvar kuni tonggi soat 00:30 dan 06:00 ga qadar bo'lgan vaqt oralig'ida 4 nafar noma'lum shaxs Sergeli tumani 8-chi qurilish hududi va 8-chi dahasida avtomashinalardan o'g'irlik jinoyatini sodir etganligi bo'yicha navbatchilik qismiga xabar kelib tushdi. Voqea joyiga zudlik bilan yetib borgan tezkor tergov guruhi tergov harakatlarini olib bordi. Aniqlanishicha, mazkur jinoyatga qo'l urgan shaxslar dastlab tumanning 8-chi dahasida qarovsiz qoldirilgan Spark rusumli avtomobil eshiklarini qattiq jism bilan ochib, salondagi 700 ming so'm turadigan video registrator jihozini o'g'irlab, voqea joyidan g'oyib bo'lishgan. Bundan tashqari jinoiy harakatlarni davom ettirishib, 8-chi qurilish mavzesida 35-chi uy oldida turgan boshqa bir Spark mashinasidan 1 million 400 ming so'm turadigan radar detektor moslamalarini o'g'irlashadi. Nafsiga qul bo'lgan bu kimsalar yana bir Spark'ni temir qaychi yordamida ochishadi va ichidan video registrator, telefon quvvatlagich, 4 million so'm turadigan qo'l soati, 200 AQSh dollari, bundan tashqari 3 million so'm pullarni o'marishadi. Ammo buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlardek, jinoyat qidiruv bo'limi tezkor xodimlar tomonidan olib borilgan tadbirlar samara berdi. Shu o'g'irlik jinoyatini sodir etgan 4 nafar noma'lum shaxsi aniqlanib, ular jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi va tergov bo'limiga topshirildi. Mashina ochish fikri miyamga kelib qoldi. Muhammad Yunus o'zining yonidan qaychi chiqarib, mashinani ochib beraman dedi. Ichidan bitta video registrator oldi. Xuddi shu dom orqasiga o'tib, keyin yana oq Spark'ga ko'zimni tushdi. Uni ham tantirada video registrator 200 AQSh dollari 3 million so'm powerbank soat olib, voqea joyidan ketdik. Jinoyat ishini tergov qilish davomida gumonlanuvchilardan daliliy ashyo sifatida video registrator, qo'l soati, temir qaychi, qo'lqop ko'zdan kechirilib olingan. Mazkur holatni tahlil qiladigan bo'lsak, bu 4 nafar shaxs nega jinoyat ko'chasiga kirishdi? Ota-onasi qanday fikrda? Bolalarini tunda nima bilan band ekanligini bilishadimi? Shuncha asraganimdan ham shu ish qildi. Hech ko'chaga chiqarmagan ona edim ha. Shu bilan ham qilishda qilib o'tiribdi. Şu Spark maşinasına yetkilediğin zararlar kıtır kaplak verdik. Keçerisine sorumuz. Bundan bir ara şu prezentimiz. Farzandining qing'ir ishi sabab bugun kechirim so'rab turgan ota-ona ularga to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Tarbiyasi bilan shug'ullanadi degan umiddamiz. Mazkur holat yuzasidan Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi moddasi 3-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Ko'rib guvohi bo'ldingiz. Siz ham o'z farzandingizni hech qachon qarovsiz qoldirmang. Avtomobil haydovchilariga esa shuni maslahat berardikki, avtomobilingiz ochiq yoki qarovsiz qolgan bo'lsa, undan nimadir o'g'irlanishi yoki mashinaning o'zi g'oyib bo'lishi mumkin. Xulosa chiqaring. Efirda vaziyat 24, hozir e'tiboringizga havola etiladigan holat ham sizni befarq qoldirmasligiga ishonamiz.
Joriy yilning 29 yanvar kuni Sergeli tumanida istiqomat qiluvchi Ilhom ismli shaxs Uchtepa tumani 11 mavzi hududi bo'ylab ketayotgan vaqtida 3 nafar noma'lum shaxslar uning telefonini ochiqdan ochiq talonchilik yo'li bilan olib qo'yish niyatida unga tashlanishgan. Ammo Ilhom ularga qarshilik ko'rsatib, xavf ostida qolishdan qo'rqib, Chilonzor tumani 10 mavzi 17 uy hamda 19 uylar oralig'i tomonga qochgan. Talonchilar unga yetib olib, Samsung A21S rusumli qo'l telefonini ochiqdan ochiq talonchilik yo'li bilan urib do'p boslab tan jarohati yetkazgan holda olib qo'yib voqea joyidan yashirinishgan. Jabrlanuvchining 102 raqamiga qilgan murojaati yuzasidan tezkor tadbirlar amalga oshirildi. Holat yuzasidan olib borilgan Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyati muhofazasi boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv chora-tadbirlari natijasida ushbu shaxsi noma'lum bo'lgan 3 nafar shaxsi aniqlanib, ushlash choralari ko'rilib, ushlanib, hozirda Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muhofazalash boshqarmasi tergov bo'limiga topshirilib, dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur jinoyatni sodir etgan 3 nafar shaxslar qo'lga olinib, ularning shaxsiga aniqlik kiritilganda, har uchalasi ham muqaddam talonchilik va bosqinchilik jinoyatlarini ko'p marotaba sodir etib, sudlangani ma'lum bo'ldi. Hozirda mazkur guruhga nisbatan Jinoyat kodeksining 166 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shuningdek, ularning boshqa jinoyatlarga ham aloqadorligi tekshirilmoqda. Eslatib o'tamiz, talonchilik, ya'ni o'zganing mulkini ochiqdan ochiq talon-taroj qilish jinoyatini sodir etganlik uchun 166 moddaga ko'ra 2 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan. Yo'l harakati qoidalari har vaqt vaziyat 24 dasturining bosh mavzusi bo'lib kelgan. Harakat xavfsizligiga amal qilish esa xoh u haydovchi, xoh yo'lovchi bo'lsin, barchadan birdek talab etiladi. Biroq ayrim haydovchilar yuk tashishda hajm parametrlari talablarini unutib qo'yishmoqda. Batafsil Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan lavhada tanishing. Fuqarolarimizga yo'l transport hodisalarining oqibatlari to'g'risida bir necha marotaba tushuntirish ishlari olib borilishiga qaramasdan, haligacha avtomashinalarda katta hajmda yuklar bilan harakatlanayotgan haydovchilar ham uchramoqda. Shunga asosan viloyatimiz hududida harakat xavfsizligini ta'minlash va yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish yuzasidan katta hajmdagi yuk bilan harakatlangan avtomobillarni aniqlash bo'yicha reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Shunchalik yo'l transport hodisalari sodir bo'lib turibdi. Shunchalik fuqarolarimizga tushuntirib turibmiz. Siz bemalol haydab yursiz, ham desa hujjatsiz transport boshqarib tursiz. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yo'l harakati qoidalarini 163. bandani qo'pol ravishda buzib tursiz. Mumkin emas-ku. Orqa tomonini, oldi tomonini 1 metrdan o'tishi mumkin emas. Yo'l harakati qoidalaridan belgilab berilgan. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalaridan amal qiling, hurmatli fuqaro. Hurmatli haydovchilar, hozirgi davr talablaridan kelib chiqib, avtotransport vositalari soni kundan-kunga ko'payib borayotganligini inobatga olgan holda, yo'llarda harakatlanishda ehtiyotkorlik bilan, yo'l harakati qoidalariga amal qilib, to'g'ri harakatlanishingizni so'rab qolamiz. Yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini esimizdan chiqarmasligimiz lozimdir. Reyd tadbirlari davom etadi. Shahrisabz shahrida yosh yigit Amir Temur xiyobonida jamoat tartibi va fuqarolarning osoyishtaligini buzuvchi xatti-harakatlar sodir etgan. Ushbu fuqaro boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli transport vositasida xavfli manevrlarni amalga oshirgan. Uning mashhurlikka da'vo qiluvchi bu xurmacha qilig'i unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilishiga sabab bo'ldi. Jumladan Shahrisabz shahri Kunchiqar mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 20 yoshli fuqaro 2021 yil 4 fevral kuni tungi soat 2:30larda o'z boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli avtomashinasida tanishlari bilan shaharning Amir Temur xiyoboniga keladi. Amir Temur haykalining hududida fotosuratga tushish uchun kelgan tungi mehmonlar xiyobonga ekilgan yashil maysani avtomashinada bosib o'tgan.
Bu kamlik qilgandek Nexia rusumli avtomashinasining yukxonasini ochgan holatda baland ovozda musiqa qo'ygan holda avtomashinaning davlat raqamlarini mato bilan berkitib, mazkur transportda xavfli manyovrlarni amalga oshirgan. Sarsav shahar Amir Temur xiyobonida yashil maysani bosib, o'z transport vositamda Amir Temur xiyobonining ichiga bosib kirdim. Va bosib kirib, o'z mashinamda xavfli manyovrlarni amalga oshirdim. Bu holat boshqa qaytarilmasligiga va'da beraman, qilgan ishimdan pushaymonman. Sherigi esa bu holatlarni uning qo'l telefonida video tasvirga olgan. Jamoat tartibi va fuqarolarning osoyishtaligini buzuvchi bunday xatti-harakatlar uchun hozirda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Shahrisabz shahar sudiga yuborildi. Giyohvandlik vositalari inson organizmiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Narkotik moddalarga qaramlik, salomatlik va ruhiyat inqiroziga sabab bo'ladi. Shuningdek, og'ir jinoyatlarga qo'l urish bilan birga axloq chegaralarining yo'qolishiga olib keladi. Shu ma'noda dunyodagi ko'plab davlatlar qatori mamlakatimizda ham giyohvandlikning oldini olishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan, ichki ishlar organlari xodimlari muntazam ravishda giyohvand moddalar yetishtirish, tarqatish, saqlash bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi kurash olib borishmoqda. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari og'u oldi sotisi bilan shug'ullangan shaxsning qilmishiga chek qo'yishdi. Sirdaryo tumanining Kamolot mahallasida joylashgan Sirdaryo yo'l patrul xizmati maskanida Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Kobalt rusumli transport vositasi to'xtatilib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, mashina rul qismining tagida jami 17 dona gugurt qutisi va 2 dona qog'oz bo'laklariga joylashtirilgan umumiy og'irligi 437.61 marixuana giyohvandlik vositasi ashyoviy dalil tariqasida olingan. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi nazorat xarid tadbiri davomida Namangan shahrida yashovchi fuqaro o'z xonadonida tadbir ishtirokchisiga 1,050,000 so'm pul evaziga giyohvand moddaga o'xshash narsani sotgan vaqtda xolislar guvohligida qo'lga olindi. Shundan so'ng fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda, kiyim ilgichdagi kiyimining cho'ntagida 3 bo'lak xuddi shunday modda borligi aniqlandi. Ushbu modda Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika bo'limining xulosasiga ko'ra 18,53 gram bo'lgan gashish giyohvand moddasi ekanligi aniqlanib, hozirda surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Vijdonga emas, nafsga quloq tutish oqibatida bugun ushbu insonning boshi egik, 3 nafar farzandining ko'zlari esa yoshga to'ldi. Giyohvand modda savdosi ortidan mo'may daromad ko'zlashdan avval u jinoyatga yetaklovchi illat ekanligini vaqtida anglaganida edi, balki hozir tergov xonalarida emas, oila davrasida vaqtini o'tkazardi. Vaziyat 24 dasturida firibgarlarning tuzog'iga tushib qolmang degan shiorlar, firibgarlik jinoyatiga oid lavhalar tomoshabinlar e'tiboriga muntazam havola etib kelinadi. Biroq shunga qaramay yurtdoshlarimizning aldanib, firibgarlar domiga chuv tushib qolayotganligi achinarli. Chilonzor tumanida fuqaroga muqaddam asl oltin tangani noqonuniy o'tkazib, keyin ularning nusxalarini sotmoqchi bo'lgan firibgar ushlandi. Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Chilonzor tumani bo'limlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ayblanuvchi 2 nafar fuqaroning ishonchiga kirib, ularga rangli metal ko'rinishidagi 4 dona tangani go'yoki 1899-yilda Rossiya imperiyasida ishlab chiqarilgan qadimiy tanga sifatida baholab, 56 million so'mga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalil bilan ushlangan. Shuningdek, ushbu shaxs muqaddam yana bir fuqaroga 1 dona rangli metal tangani qadimiy tanga sifatida baholab, 14 million so'mga sotganligi aniqlangan. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, 5 dona tanganing bittasi 1899-yilda Rossiya imperiyasida ishlab chiqarilgan haqiqiy oltin, qolgani esa uning nusxasi ekanligi ma'lum bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Yo'llarda qoidalarga rioya qilmaslik oqibatida avariya holatlari uchramoqda. Harakatlanish paytida haydovchi va yo'lovchilardan o'ta ehtiyotkorlik bo'lish bilan birga bir-birini hurmat qilish, o'zaro tushunish, shuningdek harakat xavfsizligiga amal qilish talab etiladi.
Joriy yilning 12 yanvar kuni soat 21:35larda Bektemir tumanidagi Sharq yo'l patrul xizmati maskanida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Qirg'iziston Respublikasi fuqarosiga tegishli bo'lgan Toyota Land Cruiser transport vositasi Lacetti bilan to'qnashib, beton to'siqqa chiqib ketgan. Natijada bir kishi jarohatlangan. Yo'l transport hodisasiga Toyota Land Cruiser avtomobil haydovchisi harakat davomida boshqaruvni yo'qotib, o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan Lacetti avtomobiliga hamda yo'l qatnov qismini ajratib turuvchi beton to'siqqa urilishi natijasida sodir bo'lgan. Joriy yilning 4-fevral kuni soat 11:00da Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani hududidan o'tuvchi Toshkent-Termiz yo'lining 989-kilometrida harakatlanayotgan Nexia haydovchisi svetoforning to'xtash chizig'i yo'l belgisiga amal qilmadi. Mazkur holat ushbu hududda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorining e'tiborini tortdi. Haydovchining hujjatlari ko'zdan kechirilganida u avtomobilni mast holda boshqarayotgani aniqlandi. O'z navbatida inspektor haydovchini narkolog ko'rigidan o'tkazish hamda mashinani jarima maydoniga joylashtirish choralarini ko'rishga kirishganida haydovchi vaziyatdan pora berish yo'li bilan chiqib ketishga uringan. Inspektor tomonidan ushbu holat qonunga zid ekanligi tushuntirilishiga qaramasdan haydovchi pora taklif qilishda davom etdi. Inspektor mazkur holat yuzasidan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatiga xabar berdi. Shundan so'ng ushbu holat yuzasidan viloyat huquq-tartibot organi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Haydovchi jarima maydonida 900 ming so'mni pora tariqasida bermoqchi bo'lgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Narkologiya dispanserida o'tkazilgan tibbiy ko'rik xulosasiga ko'ra, haydovchi spirtli ichimlik ta'siridan mast ekanligini ko'rsatdi. Mazkur holat yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan tovar moddiy boyliklarning noqonuniy aylanmasiga qarshi navbatdagi tezkor tadbir o'tkazildi. Tafsilotlar Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhada. Aholi salomatligi muhofazasi ustuvor maqsad hisoblanadi. Shu bois bojxona organlari tomonidan sifati kafolatlanmagan dori-darmon mahsulotlarini noqonuniy aylanmasiga o'z vaqtida chek qo'yilmoqda. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi Navoiy chegara bojxona postiga kirib kelgan fuqaro Ukubayev boshqaruvidagi avtotransport vositasi bojxona nazoratidan o'tkazildi va ko'rik o'z natijasini berdi. Ya'ni avtotransport vositasida bojxona yuk deklaratsiyasida va yo'l yuk kuzatuv hujjatlarida ko'rsatilmagan ikki xil turdagi dastlabki qiymati 146 million 400 ming so'mlik 360 quta biologik faol qo'shimchalar borligi aniqlandi. Shunga o'xshash yana bir holatda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent viloyati boshqarmasi vakillari bilan hamkorlikda O'rta Chirchiq tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida fuqaro Zokirov boshqaruvidagi Epica rusumli avtotransport vositasi kuzatuvga olindi. Shundan so'ng ushbu shaxs hech qanday hujjatlari bo'lmagan, xorijda ishlab chiqarilgan, qiymati 50 million 390 ming so'mlik 577 quta dori vositalarini shartli xaridorga noqonuniy sotayotgan vaqtida qo'lga olindi. Navbatdagi holatda esa giyohvandlik vositalarining noqonuniy savdosiga chek qo'yildi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent viloyati boshqarmasi vakillari bilan o'zaro hamkorlikda Ohangaron tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tuman hududida harakatlanib ketayotgan fuqaro Isakov belgilangan tarzda ko'rikdan o'tkazilishi natijasida uning yonida o'ziga xos o'tkir hidli, og'irligi 125 gramni tashkil qiluvchi gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlandi. Shu kabi yana bir qonunbuzarlik holati Toshkent viloyatining Olmaliq tumanida aniqlandi. Fuqaro Ergashev tuman hududida polietilen paketga o'ralgan 3 dona dumaloq shakldagi o'tkir hidli gashish giyohvandlik vositasiga o'xshash moddalarni shartli xaridorga 1 million 200 ming so'mga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan to'xtatib qolindi. Shundan so'ng fuqaro Ergashevning vaqtincha yashayotgan xonadoni ham ko'zdan kechirildi. Natijada u yerda 14 dona polietilen paketlarga o'ralgan o'tkir hidli gashish giyohvandlik vositalariga o'xshash moddalar borligi aniqlandi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, qonunbuzardan olingan ushbu moddalar umumiy vazni 13.02 gramni tashkil etuvchi gashish giyohvandlik vositasi ekanligi aniqlandi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Vaziyat 24 dasturi orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.